Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan Umurzoq O'ralov. Bugun qiziqarli misollar ketma-ketligini qarab chiqamiz. Birinchi misol: 11 dan 2 ni ayiramiz va ildizdan chiqaramiz. Javobi 3 chiqadi. Ikkinchi misol: 1111 dan 22 ni ayiramiz. Javobi 33 chiqadi. 3-chi misol. 1111111 dan 222 ni ayiramiz. Javobi 333 chiqadi. Endi savol sizga. 2000 ta 1 qatnashgan 2000 xonali son va 1000 ta 2 qatnashgan 1000 xonali sonni ayirsak, javobi ildizdan nechchi chiqadi?